Assalomu alaykum Navro'zon Flowers obunachilari. Bugun kunlaringiz xayrli va barokatli bo'lsin. Ramazon oyi hammamizga qutlug' kelgan bo'lsin. Mana bugun stand-up salatisti haqida sizlar bilan birgalikda suhbatlashamiz. Mana shu gulim Xitoy varianti. Juda chiroyli bo'lib o'syapti. Ko'rinayotgan bo'lsa, mana bariklari, barlari rosa tiniq, chiroyli. Buni esa hozir golland sortidan zakaz bergandim. Shu ikkalasini solishtirib ko'ramiz sizlar bilan birgalikda. Mana bundan ikkita olganman. Ko'rinayotgan bo'lsa farqini bittada bilasizlar. Rosa chiroyli barlarni ko'ring. Havasim ketib oldim mana. Barlari rosa tiniq, rosa chiroyli bo'lib chiqqan. Eng beozor sortlardan bilsalaringiz kerak stand-up suslar. Hozir buni berkasini ham ko'ramiz. Dekorum firmaniki Prendum deb yozilib keladi. Mana gradusimiz 25 gradus issiqlikda, 15 gradus salqinlikka chidab berar ekan. Quyoshni xohlamaydi. Namlikni yaxshi bersak, yaxshi ekan. Shunday qilib bu stand-up gullarimiz eng beor, eng tez o'suvchan, o'zim ham yaxshi ko'raman. Tez o'suvchan gullarimizda, golland gullarimiz mana shunday qora tuvakda keladi. Mana Prendum berkalari ham yozilgan. Sizlarga ishonch hosil qilishlaringiz uchun. Xitoy emas. Mana bariklari ham birda farqlab turgan bo'lishlaringiz kerak. Mana barlari ham juda qalin barigi. Bularga nisbatan ham shakllari ham ozgincha farqini bildim. Mana o'sgan sari bariklari uzunchoq, barlari tiniq, ham rosa to'q yashil rangda ekan. Bariklari ko'rinayotgan bo'lsa, bular ozgincha yumshoq, bu qattiq ham qarang ustida nimalari yaxshi bilinib turibdi. Tomirchalari. Bularni ko'paytirishga oldim. Sizlarga bir farqini ko'rsatay dedim mana. Juda chiroyli bo'lib o'sgan. 5-6 ta kusti bor ekan, anchagina uzun. Beor gullarimizdan mana bu poyalari ham qalin. Mana bunisining poyasi ingichkaroq. Bular osilib o'sadi. Tokchalarni ustiga oporalar qilsak bo'ladi. Rosa chiroyli bo'lib o'sadi. Bu gulimdan zakazga opalarim so'ragandi. Gulsevar opalarim. Shunga olib keltirib ko'paytirishga olib keldim. Gruppaga, Telegram gruppamga ko'paytirgan ko'chatlardan sotuvga qo'yaman holi. Sizlarga holi shuni maydalab ko'paytirishdan oldin bir video qilib ko'rsatay dedim. Mana ko'rinayotgan bo'lsa bularning farqlarini mana ko'rib o'zlaringiz farqlasalaringiz bo'ladi. Rosa chiroyli o'sadi. Xitoy ham joni eng qattiq gullarimizdan, eng beor, tez o'sadi. NPK bersalaringiz bo'ladi bunga. Tik quyoshni xohlamaydi faqat. Yorug'likda yaxshi ta'minlab bersalaringiz, barlari rosa chiroyli bo'lib chiqadi. Mana ko'rinayotgan bo'lsa, gollandimiz to'q yashil. Eng chiroyli gullarimizdan Prendumlarni juda yaxshi ko'raman. Philodendronlarni ham yaxshi ko'raman. Bular tez o'sadi. Sabringizni sinamaydi. Qishda dam olmaydi. Tez o'sganligi uchun bularga dorisini qishda ham berib turishimiz kerak. Qaysi gulingiz qish faslida ham o'ssa, dori berib turishimiz kerak. Chunki oddiy suvning o'ziga o'smaydi ular. Nimjonlashib ketadi bariklari, ranglarini yo'qotadi, o'zini chiroyini, varlarini yo'qotadi. Shuning uchun o'sib turadigan mana shu stand-up Prendum hamma philodendron gullari to'xtamasdan o'sadi. Qandaydir bir ikkitasi to'xtamasa, ko'paytirib olishga ham eng yaxshi gullardan hisoblayman shularni. O'zim ham bir nechta turlardan ko'paytiraman, ham o'zim ham boqib parvarish qilaman. Sizlarga ham tavsiya qilaman mana shu gullardan ko'paytirib olishlaringizni. Mana golland farqini ham ko'rib oldilaringiz. Bariklari rosa qattiq
rosa chiroyli bo'lib o'sadigan gullarimizdan. Mana buni endi hozir ko'chat qilaman. Bularni maydalab ko'zimda chirt yumib deganday. Shuning uchun sizlarga ko'rsatay dedim buni farqini. Mana chiroyli gullarimiz. Bularni parvarishlab oporalarga qo'ysak ham juda chiroyli bo'ladi. Setkalarga osiltirib o'stirsak ham rosa chiroyli bo'lib o'sadi. Arkalar qilsak ham bo'ladi. Har xil yurakchali, serdechka, yulduzchali arkalar qilsak bo'ladi. Rosa chiroyli bo'lib o'sadigan gullarimizdan. Bu gul sevarlarimizning hammasini xonadonida bor bu gullardan. Eski barglarini qandayda bitta ikkita sarg'aytirib to'kmasa, tashlamasa, lekin osonlikcha barglarini tashlamaydi. Eng beozor chiroyli sotlarimizdan. Gollandlarimiz ham joni qattiq. Shu gullardan ham ko'paytirsalaringiz, gullaringiz orasida kolleksiyalaringizni chiroyli qilib ko'paytirib olasizlar. Gullarimizni endi shunday qilib ko'paytirib olsak bo'ladi. Yoz faslida hovliga qo'ysak bo'ladi. O'zlaringizga chiroyli bo'lib turgan joylarga. Mana farqlari anchagina. Mana ham barglari uzunchoq ekan bularga nisbatan. Shunday qilib bu gullarimizdan ham ko'paytirishga oldik. Foydali bo'lgan bo'lsa xursand bo'laman. Sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar.